Artur, yaxshimisan? Ahvollaring yaxshimi? Tinchmisan? Onang yaxshilarmi? Singling yaxshimi? Telefon qildim, telefoning o'chirilgan ekan. Charchagan bo'lsang kerak, to'ydan borib dedim. Bugungi matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan seni chin qalbimdan tabriklayman. Butun jurnalistlar, erkin blogerlar hammasining bugun bayrami. Har birimiz o'zimizning internetda shaxsiy profilimiz bor. Har birimiz bunday olganda erkin bloger hisoblanamiz. Lekin ozmi, ko'pmi tumanimiz, Qorako'l tumani, umuman Jondor tumani, chet eldagi musofir yurtdoshlarimiz seni mana shu Buxoro va Olot yangiliklari YouTube kanaling orqali tanidilar. Xalqimizning yaxshi kunida doim xizmatda bo'l. Boshing to'ydan chiqmasin. Yaxshi kunlari unutilmas tasvirlar bilan, yorqin tasvirlar bilan muhrlab qo'yish doim senga nasib etsin. Hech qachon boshqa bir kunga borma. Doim to'yga bor, tadbirga bor, yaxshi kundan boshing chiqmasin. Hammani nomidan, umuman mana shu butun tumanimizdagi madaniyat xodimlari, cholg'u asbob chaluvchilar, umuman qo'shiqchilar, san'atkorlar, aparatchilar, umuman barchasi, tasvirchilar nomidan, suxandonlar nomidan, barchasi nomidan seni men o'zim tabriklayman. Tabrikni butun mana shu Olot yulduzlari kanalidagi guruhidagi barchaning nomidan deb qabul qil. Men seni tabriklayman, uka, boshing to'ydan chiqmasin. Ilohim, yaxshi bir singlimizga, bir yaxshi bir kelinimizga uylanib, oila qur, onang doim xizmatida bo'l, onangni hoji ona qilib hajlarga olib borishingni so'rayman. To'ylaringda o'zimiz saf tortib, hammamiz xizmatda bo'laylik, Xudo xolasa. Uzoq umr tilayman, uka, kamtarsan, doim mana shu kamtarlik seni tark etmasin. Osmonlara chiqib ketman. Yaxshi gapirsalar yoki seni ko'proq maqtasalar, kibrga berilma hech qachon. Har doim kamtar bo'l, to'ydan boshing chiqmasin. Yaxshi kunida xalqing xizmatda bo'lish hech qachon seni charchatib qo'ymasin. Doim olg'a qadam bos. Buxoro va Olot yangiliklari kanalida, YouTube kanalingda kuzatuvchilaring, obunachilaring kundan kunga ko'paysin. Senga shuni tilayman. Olg'a uka, yana bir bor bugungi matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan seni chin qalbimdan tabriklayman. Va shu bilan birga o'zining Telegram kanallarini ochib olgan guruhdagilarni ham barchalarini tabriklayman. Masalan, Alijon bor, Muzaffarov o'zining Telegram kanalini yuritadi. YouTube kanali ham bor deb eshitdim. Mana Rashtaka borlar, Meraka borlar, ular ham mana shu adminlar menimcha guruhi. Olot yulduzlari guruhining hammalarini tabriklayman. Ular ham erkin bloger sifatida yuritiladi. Yana bir bor bayram muborak, Artur. Xudo xolasa sovg'asi ham bo'ladi.